Assalomu alaykum aziz do'stlar. Biz yana bitta yangi proyekt ko'rsatamiz sizlarga. Xo'p, bu qiziq. Ya'ni mana ko'rib turganingizdek, do'konimizda darvozasini xo'p tepaga ochiladigan tayyorlaganmiz. Xuddi shuni qanday qilib tayyorlangan ko'rsatib chiqamiz sizga. Videoni oxirigacha ko'ring, sizga foydali bo'ladi degan umiddamiz. Xo'p azizlar, mana darvozamizni ichkari qismi ko'rinish joyi. Ko'rib turganingizdek, bu avval ichkariga ikki bo'lak qilib ochilinadigan edi. Xo'p, biz keyin bu narsani mana bu joylarni ekonom qilish uchun, bu joylarga narsa qo'yishimiz uchun, xo'p, ko'rib turganingizdek, darvozamizni yuqori tepaga joylashtiradigan qilib moslashtirdik. Xo'p, buni qanday qilganimizni o'zi mana bir boshdan ko'rsatib boramiz. Ko'rib turganingizdek, mana bu joyga xo'p 5x5 ugolnik svorka qildik profilga. Xo'p, ugolnikni orqa tarafidan va buni 4 santimetrga qilib mana bu joyini kesib oldik. 1.5 santimetr palasasini. Xo'p, bu joyda qulf uchun ilgaklari moslashtirilgan. Xo'p, pastiga mana bunday eshik pastga tushganda pastga tushib ketmasligi uchun stoplari qo'yilgan bu tarafta. Xo'p, ko'rib turganingizdek, bu tarafda ham xuddi shunday. Xuddi shunday qo'yilgan. Xo'p, keyin mana tepa qismiga, mana bu tomon qismiga, mana bu tomon qismiga 4x4 ugaloq qo'yilgan. 4x4 ugolni qo'yilgan. Xo'sh. Eshigimiz esa, eshigimiz 4 ta ramkasi. Pachimliklari qotirilgan, 4 ta pachimlik qotirilgan. Ko'rib turganingizdek, mana bu burchagida boshda xuddi shuni u tomon boshida bitta pachimlik qotirilgan, xuddi shuni bu tarafda ham ikkita pachimlik qotirilgan. Xo'p. Endi bu qanday ishlaydi? Ko'rib turganingizdek, mana bu tepasida dasta qoldirilgan, dastani xo'p, dasta mana buni ana beribdi. Zashotka qoldirilgan, mana zashotkani tortamiz, mana bunday chiqadi. Xo'sh. Keyin darvozamizni o'zimizga ozgina tortamiz, mana pachimlik mana bu yerga keladi. Keyin uni pastga bosishni boshlaymiz, mana sekin tushadi. Buni qarang, ko'rib turganingizdek, bir qo'lda bemalol bu darvozani ishlatsa bo'ladi. Hech qanaqa og'irlik, qiyinchilik joylari yo'q. Mexanizmlari mana tepalarda qilingan, shkiflari bemalol mana shkifdan keladi-da, mana bu toshimiz. Xo'sh. Bizaga og'irlikni saqlab beradi. Mana bu darvozamiz tushadigan hisobiga bu toshning og'irligi bilan o'zini bemalol ushlab beradi. Xo'p, ko'ramiz tushishlarini. Mana bunda keladi, bu tomonga tros baylangan, mana ko'rib turganingizdek, bulut qilib baylangan bu tomonda. Xo'p, mana nima o'qiga. Xo'p, bu tomonda ham xuddi shuna o'qiga baylangan. Xo'p. Oldin tarafdagi pashimliklarimiz esa o'zimiz tarafga kelaveradi. Buni pastga bosamiz asta. Xo'p. Xo'p, toshimiz esa mana ko'rib turganingizdek yuqoriga ko'tarilib ketaveradi. Xo'sh, mana. Ana bu yerda tepasida ugolnikni ustiga yana ugolnik qo'shimcha qo'yganmiz, eshikni ko'taradigan paytda tepaga pachimligi chiqib ketmasligi uchun. Xo'p, keyin yana ana bu oxirida stop ham qo'yilgan, yana eshik tomonga borgan paytda, xo'p, yana ugolnikdan u tomonga oldinga o'tib ketmasligi uchun. Xo'p, ugolniklarimizni mana bu yerda osib qo'yilgan, keyin rushetkaga ham baylangan, o'nga chapga borib kelmasligi uchun xuddi shunday bu tarafda ham qotirilgan. Assalomu alaykum. Xo'p, keladi-dayu, asta tushadi. Mana ko'rib turganingizdek, eshigimiz ana shu ko'rinishda bo'ladi azizlar. Xo'p. Toshimiz esa mana tepasida ana shunday ochilgan turadi. Ko'targan paytda ham tosh pastga o'zini eshikda og'irligini bosadi va shunda eshigimiz ochiladi yuqoriga qarab. Mana bu joyga qulf osadigan joy qilingan, bemalol qulf osib foydalansangiz bo'ladi. Videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Magazinimizga kelib, savdo qurilish mollaridan xarid qilishingiz mumkin.